Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, Muslim Chora kanalini ashaddiy obunachilari, akalar. Bugun bir dona Golstein Friz buqamiz bor. Sizlarga chiroyli qilib tanishtirib berishga harakat qilamiz. Qani? Bugun 10 fevral bo'lyapti. Hafta kuniga seshanba bo'lyapti, akalar. Ko'ringlarchi, zo'ridan so'raganlarga Xudo xolasa zotga ham bo'laveradi, tonna qilaman desalar ham bo'laveradi. Yosh oyliklari 14 oylik, 15 oylik, bo'ylari 1.40. Narx-navoni aytishdan oldin hammanglar layk bosib qo'yinglar, akalar. Layklar tirsillatib yuboringlar. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan. Andijon viloyati, Sharxon tumani, o'zimiz xonadondan. Endi buni mana orqalarini ko'rsataylik. Qator. Orqalar to'rt burchak, akalar. Zo'ridan so'raganlarga. To'qol, oyoqlari ham stikan tuyoq, mana. Hamma yo'q joyida, o'ta xo'ra. Yashurdan chiqqan. Narxini bo'ladigan qilib 26 million so'm bo'lsa, dastlabkasi vodiy bo'ylab, akalar. 30 million, 29 yo'q. U 26 million bo'lsa, dastlabkasi vodiy bo'ylab. Oldim deganinglar telefon qilaveringlar. Bosib yuboradigan joy, akalar. Mana buqani zo'rini so'rayotganlarga jo'natib qo'yinglar, akalar. Layk bosib qo'ysanglar bo'ldi. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan.